Salom Vodi TV'nin UFC ishqibozlari. O'tgan videolarimizda sizlardan UFC'nin qaysi jangchisi haqida video ishlashimizni so'ragan edik. Komentariyada ko'pchiligingiz bir ovozdan Habib Nurmagomedov deb yozdingiz. Agar siz ushbu videoni hali ko'rmagan bo'lsangiz, o'sha video silkasini shu rolik ostida qoldiraman. Biz esa davom etamiz. Habib Nurmagomedov 1988-yilda Dog'istonning kichik bir qishlog'ida dunyoga kelgan. U yoshligidan hamma bolalar singari sportga qiziqqan. Uning birinchi murabbiysi o'zining otasi Abdulmannab Nurmagomedov bo'lgan. Habib yoshligidan jang san'ati bilan muntazam shug'ullanib kelgan. Sambo, judo, erkin kurash va kickboxing shular jumlasidan. Habibning otasi Abdulmannab Nurmagomedov o'z qishlog'ida qoramollarini sotib, qishloq uchun kichik bir sambo zalini ochgan. Lekin kimning xayoliga kelibdi deysiz, ushbu kichikgina sport zalidan dunyoga taniqli jangchilar chiqadi deb. Keyinchalik Habib ushbu zalda mashg'ulotlar o'tkazib, 2008-yilda debyut jangiga qadam qo'ydi. Ushbu jangda Habib raqibi ozarbayjonlik Vusal Bayramovni nafas olishini qisib qo'yuvchi usul bilan birinchi taymdayoq g'alaba qozondi. M1 turnirida o'tkazgan birinchi jangida ham Shahbulat Shamxullayev ustidan g'alaba qozondi. Habibning ushbu raqibi tik turib urushishda kuchliroq edi, lekin kurash san'atini yaxshi o'zlashtirgan Habib esa bu jangda ustunlik qildi. Keyinchalik Habib bir necha janglar o'tkazgan, lekin hozir biz eng qiziq va kuchlik janglarini sanab o'tamiz. Habib braziliyalik tajribali jangchi Arimarli Santesga qarshi o'tkazgan jangidan so'ng Habibga UFC katta qiziqish uyg'otdi. Ushbu jang Habibning kelajak faoliyatiga katta ta'sir qildi. Sababi, ushbu kecha Habib o'z oponentini 2 daqiqada og'ir chap qo'l huk zarbasi yotkizib qo'ydi va Habib parterda mutlaqo ustunlik bilan g'alaba qozondi. So'ngra Habib uchun kutilgan vaqtlar keldi. Habib UFC'dagi birinchi jangiga qadam qo'ydi. UFC'da jang qilish uchun yaxshigina jismoniy tayyorgarlik talab qilinadi. Habibning bunday tayyorgarliklarini faqatgina Amerika zallari bera olardi. U New-Jersey'ning Keydojo zalida tayyorgarlik qilardi. Uning UFC'dagi birinchi raqibi Erollik Kamal Shalarusga qarshi jangiga mutlaq tayyor edi. Habib ikkinchi taymda o'zining qiynash usuli bilan fors jangchisini yutib, UFC'dagi dastlabki jangini o'z foydasiga yakunladi. Habibning jang faoliyatidagi eng qiyin jangi braziliyalik Gleison Tibaoga o'tkazgan jangi hisoblanadi. Habibning jang usuli asosan parterda kurashish hisoblanadi, lekin ushbu jangda Habib o'z raqibini biror marotaba parterga yotqiza olmagan, ya'ni Habib tik turib jang qilishga majbur bo'lgan. Habib ushbu jangda ballar hisobiga yutgan. Jang Habib uchun qanchalar qiyin bo'lganini o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Referi Habibning qo'lini ko'targan payti Habib o'z hissiyotlarini ushlab tura olmadi. Habib keyingi jangiga AKA zalida tayyorgarlik olib bordi. Ushbu zalda UFC'ning sobiq chempionlari Kevin Velasquez, Daniel Cormier va boshqa mashhur jangchilar bilan tayyorlanar edi. Bosh murabbiy Javier Mendes Habibning kelasi jangga tayyorlar edi. Habibning keyingi jangi Braziliyada bo'lib o'tgan. Uning raqibi braziliyalik mashhur jangchi Thiago Tavares edi. Vazn o'lchash paytida Habib o'zining afsonaviy futbolkasini kiyib, braziliyaliklarning g'azabini keltirdi. U
futbolkada shunday so'zlar yozilgan. Agar sambo oson bo'lganida u jiu-jitsu deb atalgan bo'lar edi. Bilmaganlar uchun eslatib o'tamiz. Jiu-jitsu Braziliyaning milliy jang san'ati hisoblanadi. Habibning chiqishidan g'azabi kelgan muxlislar birinchi taymdayoq tinchlanib qolishdi. Bunga sabab Habib braziliyalikni parterda chig'anoq zarbalari bilan jag qismiga ketma-ket urar edi. Jangni referi o'z vaqtida to'xtatib qolmaganda, Tiago xushini yo'qotishi mumkin edi. Yilning may oyida Burgutning 4-chi jangi bo'lib o'tdi. Habib ushbu jangda amerikalik Abel Trujilloni 21 marta kurash usulida otdi. Bu jang UFC tarixida qoldi. Habibning Toni Fergusonga qarshi jangining birinchi qismi vazn tashlash paytida Habibning salomatligida muammolar kelib chiqdi va jang keyinchalikka qoldirildi. UFC 205 ning vazn o'lchash payti sahna ortida Habib va McGregor o'rtasida kelishmovchiliklar yuzaga keldi. Habibning Mike Johnsonga qarshi o'tkazgan jangi oxirida Habib McGregorni quyidagi so'zlar bilan jangga chorladi. U Konorni irlandiyalik qo'rqoq jo'ja deb haqoratladi va u bilan jang o'tkazmoqchiligini bildirdi. Habibning oxirgi jangi 31 dekabr 2017 yilda bo'lib o'tgan. Bu jang haqida biz avvalgi videolarimizda aytib o'tgan edik. Ushbu videoga silka orqali o'tishingiz mumkin. Habib Nurmagomedov qolgan UFC jangchilaridan o'zining kamtarligi bilan ajralib turadi. Aziz do'stlar, sizlarning fikringizcha Habibning keyingi raqibi kim bo'lishi mumkin? Toni Fergusonmi yoki Conor McGregor? Fikrlaringizni video kommentariyasida yozib qoldiring. Sizlar bilan Vodiy TV ijodkorlari bo'ldi.